Bugün assalomu alaykum, yaxshimisizlar? YouTube'da yangi video. Bugün sanalniki 12-iyulisi katta format bo'layotgan dedi. Yordamga kelganman. Hali buni qisqa videolarni ham bor. Yaxshilab boya qilamiz. Qancha pul topib ekan, soatiga 15 tanga qilishganman. Tanishmoqqa. Hozir oldim, atmosfera hozircha ma'lumot. Endi boshlanyapti. Bozorimizni bersin deydi-ku. Meni qo'llab-quvvatlash uchun obuna bo'lib qo'ying va like bosib qo'ying va bunga motivatsiya bo'ladi keyingi videolarimni olishga va keyingi videolarimni sizlar ko'rish, zavqlanishlaring uchun. Hozir ba'zi bir narsalarni ko'rsataman men sizlarga, yana o'zimga qiziq, sizlarga qiziq bo'lgan narsalarni. Bu market bu hozir Bavariya shahrida, Germaniyaning har xil narsalar. Sizlar bilan birga zavqlanamiz degan umiddaman. Mana qaranglar. O'tishlar oldi. Paketdan. Mana chiroyli narsalar bor ekan. Mas chiqyapmiz. Qiziq ish bo'lyapti bu yerda. Savdolash olsa bo'ladi. Qadimiy olingan narsalar, qadimiy qimmatbaho narsalar ham chiqishi mumkin. Hozir aytib o'tganimda menga 15 eurodan soatiga beradi. O'zimiz pulga hozir 1 eurosi 13.800 so'm. Eng muhimi yerda ehtiyotkorlik qo'shmaslik kerak ekan, lekin tezroq harakat qilish kerak. Ajoyib, menda taassurotlar hozircha bu yerda savdolashib oladi, ammo har xil chiroyli bir yangi narsalar yoki eski qadimiy narsalar ham bor. Bu yoqda va boshqalar. Ma'lumot o'rni aytishim uchun flomat deyiladi. Buncha ma'lumot yeganmiz, o'rtada video qilaman dedim. Shunga ozroq ma'lumot ham berib o'tib ketaman. Bu faqat hafta oxirlarida, hamma dam oladigan kunda, yakshanba, shanba kunlarida Daxovga yaqin joyda, Vokzalga yaqin joylarda yoki bunaqa katta maydonlarda hamma ochiq narsalarni sotishadi, qadimiy va shunga o'xshagan. Menda agar shunaqa narsalar bo'lsa, bironta joy olib men ham sotsam bo'ladi. Bunga hech qanaqa shtoyer yoki pul olinmasa kerak deb o'ylayman. Yana bilmadim. O'zlarini ko'rib bu ma'lumotni beraman. Narsa sotganda shunaqangi xursand bo'lyapman. Xuddi o'zim narsani sotgandek bo'lyapman. Bilmadim nega unaqa bo'lyapti. Niye shubhas beryapti-da, maza qilyapman. Zavqlanib qo'ysam bo'ladi. Chunki atmosfera uda. Hech kim yoki eski narsa deb bo'yaqib yoki yomon qaragan. Mana bu 100 yillik narsa esa har mana yosh katta insonlar hayratlanib qolyapti-da, olyapti. Bu tarixiy narsa deyapti-da. Hamma narsani taxlab olgandan keyin tomosha chiqib maydonda menga ruxsat berdi. Hozircha asta tomosha qilyapman. Mana atmosferasi qanaqa. Menga eng yoqmaydigan narsasi nima bilasizmi? Shunaqa mana kiyimlar turibdi mana bu yerda. Nemislar o'shani oladi, hazar qilmaydi. Birov kiyilgan yoki ishlatilgan yoki eski kiyimni kiyishga. O'ziga yoqdimi? Proba qilib ko'radi. Ko'rib turganlaringni. Bu yerda men mazza qilyapman. Qanday mazza qilyapman? Ham pul ishlayapman, ham bunaqa atmosferada o'zingizni chiroyli his qilish.
bunaqa aytilmaydi, boshqacha aytilishi kerak. Men bundan zavqlanyapman juda. Ham pul ishlayapman, ham nima deydi, yangi narsa o'rganib, tomosha qilib, mana bunaqa narsalarni zavqlanyapman. Bunaqasi qiyin bo'ladi. Aman. Narxini so'rab ko'rsam. Ichilgan hil tostidas. 40 euro. 40 euro bo'ladi. Hadi, masalan, 40 euro. Orijinal bo'lsa kerak. Qizlarni. Xotinlarni, o'g'il bolalarga shuni. O'g'il bolalarga. Hadiyan o'zi deydi. Ja, wie kostet? 5 Euro? Questa è più costa. Sì. Sotiladigan narsa har qanday narsa bo'lishi mumkin. Bu achinarli holatda bo'lishi mumkin biz uchun. Mana qaranglar derazani. O'zbekistonda buni haqiqatan o'zbeklar ham o'zirga tashlagan yoki axlatga tashlagan bo'lardi. Mana buni sababchi boshqacha. Biz shunaqa atmosferalarni juda yaxshi ko'raman. Oddiy insonlar, oddiy narsalar. Mutlaqo narsalar bo'lishi mumkin. Qadrli narsalar. Ular bilan qancha xotiralar bor bo'lishi mumkin. Yana siz sotib olasiz, qancha xotiraga ega bo'lishingiz mumkin. Qimmatbaho bo'lishi mumkin sizlar uchun. Idishlar вообще qo'yilgan. 100 yillik idishlar yoki 200 yillik idishlar yoki shunga o'xshashlar bo'lishi mumkin. Hozir menga yoqqan birontasini narxini so'rab bilsak bo'ladi. Faqat idishlarni mana bunaqa anjomlar endi menga qiziqmagan. O'tiga olishim kerak edi, kiyimlarim butiklashga. Eski radio shunaqa kasetalar bilan ishlaydi. Yoki mana bunaqa jihozlar. Ключ. Telefonlar ham bor ekan, mana bu telefonlar. O'zimizdan ko'rganman bu. Samarqanddagi qaysidir bozorga chiqqanimda mana shunaqa atmosfera bor. Lekin o'zimizdagilar ozroq qanaqadir hazar qiladi. Bu narsadan tushunmayman. Videoni oxirigacha ololmadim. Uzr, ming bor uzr so'rayman, lekin charchagandim, o'shandan keyin vaqtim cho'zilib ketdi. Lekin hozir aytaman, 11,5 soat ishladim. Bu degani tengma-teng hisoblab berdim, 15 yevrodan 170 yevro bo'ldi. 170 yevro summasiga 2 milliondan oshadi adashmasam. Bir kunlik daromadim shuncha bo'ldi. Unga emotsiyalar, qilgan boyagilarim, nima edi, tajribalarim, ham mazza qilganlarim bunda qo'shsak, vafshim udar bo'ldi. Men bilan qolinglar, obuna bo'linglar. Nasib bo'lsa inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Kattakon rahmat hammaga.